Aziz og'alarim, hamlarim, birodarlarim, mana ko'rib turasizlar. Bu sarxushlik, bu turli faoliyatli Bo'ston nomi Xudo. Mana ko'prik ko'rsa, qadimgi ko'prik, daryoni ko'prigi albatta. Masiri Shivirg'on, Amsoy Bo'ston. Aziz og'alarim, mana Hoji Soyib Abdurauf niyozini nuri chashmlari Abdulmajid Raisiyaymi, Abdulmannonjon Abdulvohid Cho'pon. Biloxira tamoman avlodlari voqean ham solih, avlodning solih bo'lsa, mana shunday narsalardan boradi. Aziz og'alarim, Alloh taolo martabasini bundan ham ziyoda etsin. Nima uchun deganda Abdulvohid Cho'pon, Abdulmajid Rais mana shunday chakan tujorlar avval ham Shanxoy Bo'stondan qancha oshib o'tgan, qancha xizmatkor o'tgan, lekin mana bundoqlar tavajjuh qilmay, rost Xudo deya. Mana shu bilan necha yildan beri, qancha vaqtdan beri mana bu mana pul, ya'ni ko'prik Anxoy Bo'ston, mana shunda Anxoy Bo'stonga kelib Shivirg'on o'tib ketasizlar, yil dohil bo'lasizlar. Mana qarang, qanday lolazor turibdi, chirog'on birga. Mana Sapai Qanoat Kebaz, Sapai Atiqullo Jasurdan ko'rib, o'zlari qazovat eting qanlarim. Nomi Xudo, Abdurahim Hojibonni Xudo kam etmasin, avlodlari bilan, nevaralari bilan voqean ham xizmatkor ham, voqean ham yashagan og'am, voqean ham tabqo'sh bo'lish dom. Alloh jalla jalaluhu har kalmaga har insonga bersin, mana shu ro'zga qarshi. Vatanni obod etsin. Qavmiga qarashin, avvalo Xudoy pok mana shularni avlodlarini sovuqdan necha qazonda qaynadi, g'ariblarni qazoni qaynaydi, birodarlarim. Buni bilmasak, Alloh jalla jalaluhu bilsin. Mana buni qarang, boshqa tujorlari bor, ular ham qo'ychi o'zi, inog'ali o'zi, birodarlik, vatandorlik uzr qilamiz. Topalar mana shu Anxoy Bo'stondan bir kimya, mana shu tarixi joylari fikrlari bo'lsin, birodarlarim. Mana bu shu buni bir narsadan qo'shim keldi bularni. Mana bu ham songi tilam shularniki, bu ham shularniki. Lekin o'rtada mana shu ko'prik, birodarlar. Shunga qanot dark etding, qandoq kallangga keldi, har kim senga shuna aql bo'lgan bo'lsa, yo o'zing dark etgan bo'lsang, Xudo rahmat etsin ular. Xudo rahmat etsin, ukalarim. Qayman. Mana qarang, mana bu kecha tarafdan Jasur sohib Shomdan so'rab ko'rsa, bir raqam bo'ladi, faqat qadrini jasirladay. Bizda bilmasak, Xudo uchun xizmatlar. Bozam takror degan inoqlardan qo'y. Hozirroq qarang, 100 pesadan bir 20 pesadan qo'y bosgan yaratsa ham qay birodarlar, mana shunday qilib qarang, nomi Xudo. Xo'sh bo'ldim o'ylay. Mana bu ro'z ibtidoyi, mana shu pul albatta Usmon bundoq niyozlik ko'rib bitina o'ylayman. Rahmat.